Yozgi kayfiyat, yoqimli sovg'alar va yangi imkoniyatlar hammasi siz uchun. 15 iyundan 5 iyulgacha Faberlik oilasiga qo'shiling va o'zingiz uchun yangi imkoniyatlar eshigini oching. Birinchi qadam sovg'asi sifatida sizni Aramio kolleksiyasining nafis parvarish vositalari kutmoqda. Aramio kolleksiyasi bu kundalik parvarish va nafis iforlarning mukammal uyg'unligi. Kolleksiyadagi mahsulotlar nafaqat teriga g'amxo'rlik qiladi, balki kun davomida sizni yoqimli lahzalar o'rab turadi. Hoziroq a'zo bo'ling va yozni Aramio iforlari bilan qarshi oling. Sovg'ani olish sharti: 20 foizli chegirma bilan 375 minglik buyurtma qiling. Keyingi davrda 275 minglik buyurtmangiz bilan birga sovg'ani oling. Faberlik bilan har bir xarid yangi imkoniyat, har bir qadam yangi sovg'alar.